Assalomu alaykum. Yurtimiz a'zolari, Instagram kuzatuvchilari, muxlislar. Videoni ko'rishdan oldin bitta laykni bosib qo'yarasizlar. Farg'ona viloyati Furqat tuman Shoyinbek MFdan mana akamlar. Aka, qo'ylar tanlab olyapsiz a? Qo'ylar ma'qulmi? Qalay sifatlari? Yana olasiz hozirchiga? Mana ay bo'g'oz qo'ylardan bo'ldi. Bitta kashdan, qo'chqordan qo'shib berdik. Sifatlariga baho berishlari mumkin. Naq bo'g'oz qo'ylar bo'ldi. Mana shuncha qo'yni ichidan akamlar quvib yurib olishyapti. Akam alohida sizga tanlanyapti. Aka, sizga ham alohida tanlanadi, a? Va akam. Bo'ldi, aka. Sizga ham mashina kelyapti hozir. 2026-yil 15 aprel kuni mana qo'ylarni ushlashga baho berishlari mumkin. Men ham ushlab qo'yaveraman menga kelib qolsa. Va barakasini bersin. Ba'da qo'chqorlarimiz ham bor. Hurmatli Instagram kuzatuvchilar, kommentariyaga o'z fikrlarini qoldirib, 91 040 05 05 raqamiga telefon qilaverasizlar. Farg'ona viloyati Furqat tumanida реальный beriladigan qo'ylar. Mana. Ular. Ana shu xolamlar ham kelishdi, 3-qo'yni xolamlarga ushlaymiz. Buni qo'ydi.